Assalomu alaykum, tomoshabinlar. Mana biz sal oldinroq yaratgan traktorimiz. Mana orqasi 53 bolon, oldi муравей. Xo'p, mana Spark motor. Xo'p. Orqalarga vomlagacha chiqazilgan. Vomlagacha chiqazilgan. Прицеп 10 tarsa ham bo'ladi. Mana oldidagi mana груз akkumulyator turadi mana oldida. Xo'p, 53 коробка. Антифриз. Mana yarim оборот ga yuradilar mana. Biz yaratgan mana traktorimiz bu. Mana oldidagi toshi 150 kilo. Oldidagi tosh.